Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'qon shahar Shisha bozori Oydin ko'chasi 1-tori kelganmiz. Fasadi 91 metr, 4 tomonlama ko'cha o'tgan. Oldida 3 ta, arqa tomonda 2 ta darvozasi bor. Dacha, investitsiya, uy qurgan yaxshi taklif, video ma'lumotlarni to'liq birgalikda ko'rib chiqamiz. Marhamat. Ichki uzunligi 60 metrga to'g'ri keladi. Chegara qilib shatdan joy tashlab ketganmiz. 10 sotiq, 10 sotiqdan 5 ta joyda srochniy savdoga chiqaryapmiz. Atrofini baland qilib devor bilan o'rab chiqamiz. Bittasi 11,5 sotiqli, 3-darvozani arqa tomonidan ham kichkina yo'lagi bor. 1,5 sotiq. Bu atrofda narx-navoni o'rgandik. O'rtacha 10 ming dollardan baholanyapti. Bu yonbosh tomonimiz Shahzoda market, Optim bozor, zapravka tomonidan kelib, arqa tomonda 2 ta darvozasi ro'para ko'rinib turibdi. Sarmoyasi katta biznesmenlarga yaxshi tushadi bu joyimiz. 50 sotiq maydonni 5 kishiga bo'lib sotishimiz ham mumkin. To'liq ma'lumot Telegram kanalimiz orqali va lokatsiyalari bilan, joy egalarining raqamlari bilan qoldiramiz. Bemalol biz nomimizdan telefon qilib, chegirma asosida xarid qilishlari mumkin.